assalomu alaykum kanalimizning aziz muxlislari olcha sharbati yoshartiradi nordon ta'mi bilan ajralib turuvchi olcha inson organizmi uchun g'oyat foydali hisoblanadi amerikalik dietologlar olcha sharbati ayniqsa qishdan bahorga o'tish pallasida surunkali charchoq immunitet sustlashishi holsizlik kamqonlik va mehnat unumdorligining pasayishida asqotishini ta'kidlayapti to'g'ri mavsum almashishida tabiiy olcha mevasini topish qiyin bunda siz olcha qoqisidan kompot tayyorlashingiz mumkin u mazali va foydali mutaxassislar olcha sharbatini ovqatdan keyin ichishni tavsiya etadi yana yaqinlaringiz va shifokoringiz bilan maslahatlashing kanalimizga obuna bo'ling layk like bosing va kommentariya qoldiring